السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساء الخير، مرحبا bu yasalgan silindrimizga o'zaro bog'lash uchun shar talab oldim. Sharning talab olishimdan asosiy maqsad buni belgilagan paytingiz asosiy chiziqlari sizga yaqqol ko'rina oladi. Mana belgilangan radiusni birozgina kattaroqqa belgilab olaman. Sizga ko'rinishi uchun mana ko'rib turishingiz mumkinki, ko'rib turibsizki, o'sha belgilangan hududni aylanada hech qanday bir chiziqlarsiz bog'langan. Buni ikki karkasga o'zgartirsam ham chiziqlari umumiy bog'lanmaganligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun berilgan detalni o'zaro bog'lashimiz uchun ma'lum bir funksiyadan foydalangan holda o'zaro bir biri bilan bog'lashimiz mumkin. Buning uchun bizga ikkala detalni bog'lashimiz uchun объединение funksiyasi kerak bo'ladi. Bu detalni bu funksiyani bosganimizda bu detalda o'zaro tanlashimiz kerak bo'lgan hududlarni bosib olamiz. Misol uchun sharni chap tugmacha bilan bosib, silindrimizni ham chap tugmacha bilan bosamizda ikkalasini umumiy hududlarga ega bo'lish uchun enter tugmachasini bossak, mana o'zgarishni ko'rishingiz mumkin. Chiziq paydo bo'ladi. O'sha chiziqni ikkalasini umumiy birlashtirishdan hosil bo'lgan. Mana endi ikkalasi birgalikda umumiy detalga aylangan ko'rishimiz mumkin. Buni yaqqol isboti sifatida perimetr tugmachasini bosib, berilgan detalimizni boshqa joydan bir obyektdan ikkinchi hududga ko'chirgan paytimizda mana ikkalasi birgalikda umumiy tarzda siljishini ko'rib turibmiz. Katta rahmat, e'tiboringiz uchun, sog' bo'ling.